Nega to'xtading? Boshqa qo'shiq ko'ring. Assalomu alaykum, Chilonzorga. Hop. Voy, men sizni Instagramda ko'rgandim. Haligi qo'shig'ingiz bor-ku, rekimdan chiqqanida. Ha. Endi tashlab qo'yasiz. Ha, bo'pti, chiqing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshikni boshqatdan qoling. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Hozirgina qo'shig'ingizni eshitib, YouTube'dan ham topa olmadim. Ha, YouTube'ga hali qo'yganimiz yo'q. Endi Xudo xolasa yaqin kunlarda qo'yamiz. Bitta qo'ying, eshitaylik. Ha, bo'ldi. Men bechora emas g'arib, g'arib ishqa devonaman. O'zim yaqin, yana o'zim senga yaqin begonaman. Davo izlab sahroga suv qidirgan bir telba majnun. Ortingdan sarson sargardon kezib yurgan ovvoraman, kezib yurgan ovoraman. Jabr chekkan yurak yana ozorini tortgan o'zim. Sen ketgan kundan boshlab azobini tortgan o'zim. Beayb ishq iztirobga qo'llarini tutgan o'zim, kutgan o'zim, kutgan o'zim, jabr chekkan yurak o'zim. Bo'ldi, aka, to'xtating. Boshqa qo'shiq ko'ring. Xo'p, mayli. Yaxshimisiz? Ha, qo'shig'ingiz shunaqa zo'r chiqqanki, har qanday qalbni eritadi. Rahmat kattakon.